Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Navbatdagi доставка xizmatimiz Farg'ona viloyati Yozyovon tumaniga 50 ga 160 ligini mana shunday katta kenglikdagi oshxonaga olib kelib ishlatib berdik, uylariga, ya'ni oshxonalariga o'rnatib berdik. Uka, qalay ishlayapti? Ishlashlari zo'r. Yoqdimi? Yoqdi. Shu internetda aytilganicha bor ekan. Ha, ko'rganimizda bor ekan. Qo'lni kuydirar ekan o'sha kun. Zo'r effektni suqdik. Bir minut o'tar o'tmas qo'lni kuydiradigan bo'ldi. O'zi ishlayotibdi mana. Ichiga suv quyiladi. Ko'rsatib, tushuntirib ishlatib berdik, uka. Xudo xohlasa, mana garantiyasi стен iga 1 yil garantiya, radiatorni o'ziga 10 yillik заводской garantiyasi bo'ladi. O'zi o'chib yonadigan termostatli bo'ladi. Ichiga oddiy mana suv quyiladi, tokka suqiladi, ishlayveradi. Ko'chma narsa, xohlagan xonangizga olib chiqib ishlatsangiz bo'ladi. Xudo xohlasa, O'zbekistonning barcha hududlariga доставка xizmatlarimiz bor. O'zimizga aloqaga chiqaverasizlar. Ushbu 0494 raqami doim ishlab turadi. Mabodo telefonni ko'tara olmay qolsak, Telegram, WhatsApplar bor ulangan. Ulardan ham aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Barchaga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.